Diqqat O'zbekistonda dahshatli fojia. Mashinalar perevaldan pastlikka qulab ketayotgani haqida xabarlar tarqaldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Ushbu xabardan boshqalar ham tezda ogoh bo'lishlari uchun video ostida bor yo'g'i bir donadan like qoldirishni unutmang. Perevalda kuchli yomg'ir sabab mashinalar pastlikka tushib ketmoqda. Ayni vaqtlarda Qamchiq dovonida yomg'ir sababli yo'llar yomonlashgan va dahshatli probkalar bo'lmoqda. Perevaldan o'tmoqchi bo'lganlar ogoh bo'ling. Yomg'ir sabab tog'da qum ko'chkilari ham bo'lishi mumkin. Ushbu xabarni boshqalarga ham tarqatib, xabardor qilib qo'yinglar. Hurmatli tomoshabin, xabarlarimiz keng tarqalishi uchun video ostida bor yo'g'i bir donadan like qoldirishni unutmang. Zero yaxshilikni tarqatgan uni qilgan bilan barobardir.